Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun 29-iyun sanasiga kelib, Better Best kompaniyasi tomonidan qurilayotgan Silver Tower majmuasiga yetib keldik. Qurilish jarayonlari qanaqa ketyapti, nimalar bo'lyapti, sifat qay darajada ketyapti, barchasini bilgani keldik. Ko'rsatib beramiz. Videoni davomini ko'rib boring. Kirib kelishimiz bilan ko'zimiz tushgan narsa bu beton ishlariga tushdi. Hozirda beton quyish jarayonlari ketayotganiga batafsil kuzatib boring. Endi esa Better Best kompaniyasi tomonidan tayinlangan Silver Tower majmuasining ilk bor rahbari bilan tanishamiz. Ismlari Samandar aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz aka, tuzumisiz? Akajonim, bugun sizdan ushbu turar joy haqida ma'lumot olgani keldik, ish jarayonlari haqida. Hozirda qaysi jarayonda ketyapmiz, qaysi bloklar nechinchi etajda aka? Jarayonlarimiz ketyapti. Biz to'rt blogimizdan olsak, mana hozir 18-etajga chiqdik. 18 Beton ishlarimiz ketyapti. 16-etajda gazobloklarimiz yopildi, 17-etajga chiqildi. Ichida rodbon ishlarimiz ketyapti bunda. Ha? Rodbon ishlarimiz 13-etajga ketyapti. Aha. A blogimiz mana 15-qavat yopildi, 16-qavatga chiqildi. B3 blogimiz bo'lsa mana 7-etaj stenalar tugab, o'sha 8 ga harakat boshlangan bunda ham. Zo'r. Bunda ham gazobloklarimiz mana 13-qavatni yakunlab 14 ga qarab chiqilyapti bunda ham. Bitta pastda ketayotgan ekan, nega gazet bloklar? O'sha beton qotishi bilan sirasiz ketishyapti. Bitta pastga ketyapti. Bu bloklarimiz-chi aka? Bir blogimizni olib qarasak, mana tashqi fasad ishlarimiz 99% yakunlangan. Bu 3 etajimizda gazoblok ishlari ketyapti. Rom ishlari mana yakunlanib qoldi buni ham. Aha. Ichki kommunikatsiyalarimiz ham ancha bitta tugab qolgan. Liftlarimizni ham o'rnatib olganmiz bir blogimizda. Liftlargacha уже o'rnatib qo'yildimi? O'sha topshirish jarayoniga yetib ketdi deyarli. Qoldik. G blokimiz bo'yicha-chi nima ma'lumot berasiz? Ichkariga kirib ko'rsatishim mumkin. Albatta, ketdik. Samandar aka, hozir G blok ichiga olib kirdingiz. Ha, G blogimiz. Hozir birinchi etajda ekanmiz. Nima ishlar ketyapti bu yerda aka? G blogimizda mana rodbon ishlarimiz tugadi. Hozir o'sha polnis oqlab to'plashib kerak ekan. Elektrik ishlarimiz tugagan, yakunlangan. Ha. Atkoslarimizni olib, mana hozir o'sha shpakilovka ishlarimiz boshlandi. Gap yo'q. Tez orada demak shu topshiramiz xudo Xudo xohlasa topshiramiz. Bo'ldi. Davom etamizmi? Davom etamiz, mana qolgan joylarni ko'rsatamiz. Samandar aka, bitta kichkina blok olib chiqib qo'ydingizmi? Qanaqa olib chiqib qo'ydik hozir? Bu B3 blogimiz. Mana 7-etajimiz tamomlab, Aha. stenalarimiz mana 7 dan 8 ga Armaturlarni chiqarib qo'yishdi. Ha, bu stenalarimiz bilan stena devorlarimizni Ha. 60% tarafini quyib bo'ldik. Ha. Bu 40% tarafi mana Ha, bu yoq chetda turgan ekan. bu chetlarimiz. Doim aytganimizdek A500 markali mana S rossiyskiy armaturlarimiz. Mana Samandar aka, ko'pchilik mana A500 deylar, bizani kuzatuvchilar tushunishmaydi bu markalarni boshqasini. Nimasi bilan bu hozir A500? Shuni tushuntirib bering Bu aka. A500 deganimizni sababi A300 dan A500 gacha bo'ladi. Bu oxirgi o'sha markasida. Eng sifatlisi. Eng sifatlisi bu. Ha. Tushundim. Rossiyskiy desa, bu Rossiyskiy u o'zimizniki emas, yo boshqa Xitoyniki emas, rossiyskiy toza. rossiyskiy bo'lgani yana ham sifatliroq degani, to'g'rimi? Shunaqa. Zo'r, rahmat kattakon. B3 blogimizga olib turgan betonimiz poytaxt betondan M400 marka deyiladi bu. Aha. W8. 400 marka degani bu ko'pchilik 300-350 marka ishlatadi deb eshitganmiz, quruvchilarda. Demak, sizlarga yana ham sifatlirog'ini ishlatar ekansizlar. Shunaqa. Gap yo'q. Samandar aka, nima meni yana boshqatdan ko'chaga olib chiqib qo'ydingiz aka? Nima jarayon ko'rsatmoqchisiz? To'g'ri savol bo'ldi. B2 blogimizni tashqi fasadini ko'rsatgan olib chiqdim. Mana bazatlarimiz tugab, dojlik ishlarimiz tugab, yakunlanib. Ujra rang berish jarayoni. Bo'yoq ishlarini berish jarayoniga yetib keldik. B2 blogimizda. Juda chiroyli chiqayotgan ekan, gap yo'q. Romlarimiz bilan tamomlandi. Bazatlar ham hammasi qotirildi, to'g'rimi? Bazatlarimiz hammasi qotirilib, Gapsiz yo'q. ishlarga tayyorgarlik ko'rilyapti. Dojliklari ham tugadi. Akajonim, ishlar juda ham qizg'in ketayotgan ekan. Yana nima ma'lumotlar bor ekan? Ko'rsatganim mijozlarga. B1, B2 va G bloklarimizda ichki va tashqi kommunikatsiyalarimiz tamomlandi. Ha, o'sha bitirib bo'ldikmi kommunikatsiya? Tashqisini ham olib chiqib, sentralniga ulashga tayyorlab qo'ydik. Ha, ulab qo'yilsa bo'ldi, xudo xolisa. Sentralniga ulansa bo'ldi. Ishlarimiz 24 soat ichki ishlarimiz ketyapti. Ikkita smena ishlayapsiz Ikkita smenamiz ishlayapti. Gap yo'q. Aka, men siz oldingizga bitta shart bilan keldim. Xudo xolisa mijozlarimizga bugun 29-iyunni degan holatni ko'rsatdik. Men yana bir haftadan keyin kelaman, xudo xolisa aka. Yana nima o'zgarish bo'lganligini aytib beramiz. Mayli? Kelishdik. Akajonim, rahmat kattakon, vaqtingizni oldik. Kelib turing.